Boring, jarroh jarroh pul ishlab keling, men o'zim sarishta qilaman. Jarroh jarroh, man topaman, sarishta. Tamom dadasi. Man ketdim, topaman. Bo'ldi, jarroh jarroh ishlab keling, qayma. Alo, xotin, oylikni jo'natgandim, oldingmi? Oldim, mardakcham, oldim. Ha, kelishganimizda sandiqqa qo'ydingmi? Ha, joyiga qo'yyapman, xavotir olmang, qo'yyapman. Aynan o'zimni xotinimdan. Oylikni jo'natdim, oldingmi? Oldim, oldim, oldim. Ha, sandiqqa soldingmi? Ha, solyapman, solyapman. Чё-то ko'ngil g'ashda. Ha, oldim, oldim, oldim. Qo'shni joyiga solyapsan, ha? Ha, solyapman, joy joyiga solyapman. Ko'nglim g'ashda nimagadir. 1 yil ishladim, aka, 1 yil topgan pulimni xotinga jo'natdim. Xotin yig'di u pulni. Yig'ilgan pulga man uy olaman, borib uyga, mashina olaman, bitta uy. Ana, bizni xotinmi? Man bir befarosat xotin erimni pullarini yeb ichib bordim. Endi mardakchamga nima deb javob beraman? Ey, nima deb javob berasiz? Endi dadosi, keldingizmi? Pullarim qani mani? Haligi yeb ichib boribman. Sanda man Rossiyada borku, ko'timdan грыжа m chiqqan, belimdan gemorroyim chiqib ishlaganman. Kechiring. Ketdim mana. Qayerga? Rossiyaga yana ishlab kelay. Boring, dadasi, boring, jarroh jarroh. Yarim Maskovlarga ketdik.